Assalomu alaykum. Biz hozir ferma elementlaridagi zo'riqishlarni LiraSapr dasturida hisoblashni ko'rib o'tamiz. Buning uchun bizga topshiriq faylida berilgan ma'lumotlar asosida, demak, kerakli ma'lumotlarni olishimiz talab qilinadi. Topshiriq faylida, demak, biz nima ishlar qilishimiz kerakligi, ketma-ketligi barchasi ko'rsatib o'tilgan, ya'ni Lira dasturida bajariladigan ishlar va biz uchun kerakli ma'lumotlar qayerdan olinishi mumkinligi bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Bu ma'lumotlar shu faylda turibdi va ularni olishimiz uchun bizga pasport serial raqamining oxirgi 5 ta shifri kerak bo'ladi. Demak, e'tibor qilamiz. Pasport serial raqamining oxirgi 5 ta shifri. Misol uchun bizda hozir 56245 olingan bo'lsa, buni o'zgartirib ko'ramiz. Misol olishim mumkin. Aytaylik, mana oxirgi 5 ta raqamimiz 26584. Mana shu bo'yicha demak ishni davom ettiramiz. Ana endi buni ishni davom ettirishimiz uchun mana bu jadvalni bir marta tozalab olaman, chunki sariq rang bilan ishlaganlarni bekor qilishim kerak mana. Va endi mana shu bo'yicha biz kerakli ma'lumotlarni olishimiz kerak. Ya'ni ferma sxemasi va tayanch bog'lanishlarini olish uchun birinchi rasmdan foydalanamiz. Ya'ni mana birinchi rasm. Bulardan ichidan tanlab olishimiz uchun bizga mana bu jadvaldan qaraymiz. Ferma sxemasini olishimiz uchun demak shifrni oxiridan birinchi raqami kerak bo'lar ekan. Ya'ni bizga 4 kerak bo'ladi. 4 demak bu B sxemani olishimiz talab qilinar ekan. Ya'ni B sxemani olaman. Mana bu fermani. Endi xo'sh, ferma balandligini aniqlashimiz uchun hashni, ya'ni balandligini aniqlashimiz uchun biz demak shifrning oxiridan ikkinchi raqamni olishimiz kerak bo'lar ekan. Ya'ni bu yerda 8 keltirib o'tilgan. Demak 8 ni belgilab olaman. Xo'sh, ferma panellarining kengligi, ya'ni mana bu L masofa berilgan, shularni olishimiz uchun biz demak shifrning oxirida 3-raqam, ya'ni 5 ni olishim kerak ekan mana buni. Endi xo'sh, ferma elementlarining ko'ndalang kesimini aniqlashimiz uchun shifrning oxiridan 4-raqam, ya'ni 6 ni olamiz. Demak bu yerda 6, ya'ni ferma nimadan tashkil topgan? Mana bu 5 ta sxema bo'yicha tanlab olaman. Birinchi kesim demak 2 uголка ekan. Undan keyin fermaga ta'sir qiladigan yuklarimizni, mana bu PBT yuklarni aniqlab olishimiz uchun shifrning oxiridan 5-raqam, ya'ni 2 ni olaman men mana shu topshiriq uchun. Ana endi mana shu olingan ma'lumotlarni demak pastga ko'chirib chiqamiz. Va yozaman. Demak ferma sxemasi V emas, bizda B sxema ekan. Ferma balandligi 3.2 metr. 3.2 metr. Ferma panelining uzunligi degan joyiga demak 3.5 metr ekan. Ferma panelining kengligi 3.5 metr. Birgalikda sariq qilib qo'yaman va 3.5 metrda demak bizning panellarimiz soni bir sxemada 1, 2, 3, 4 ta L turibdi. Demak 4 ga ko'paytirilgan holatda bu 14 metr bo'ladi. Xo'p, ferma elementlari ko'ndalang kesimi. Buni biz mana bu yerda elementlar ko'ndalang kesimi, demak birinchi kesim 2 uголка ekan. Bunga qaraymiz va mana juft burchaklik o'zi turibdi, to'g'ri. Keyin demak shifrning oxiridan birinchi raqam yuklarni oladigan bo'lsak, P1imiz 14 kilonewton, P2imiz 23 kilonewton turibdi ekan. Ya'ni bularni kiritib o'taman mana. 14 kilonewton va 23 kilonewton ularni kiritib oldik. Ana endi biz bularni Lirada yasashimiz talab qilinadi. Buning uchun men Lira dasturiga kiraman. Lira dasturiga kirib, yangi bitta ishimizni demak yaratib olamiz va buni ikkinchi prezident sxemaga o'tkazib yozib qo'yaman. Ism familiyamizni yozamiz. Endi ism familiyamni bilmaganim uchun tala deb keta qolamiz. Mana shunday qilib подтвердить. Har kim o'zining ism familiyasini kiritishi shart. Keyin demak ferma yasash degan buyruqqa generatsiya fermaga kelamiz va bu yerda mana buni tanlab kiramiz. Endi biz yasaydigan fermamizning sxemasi,
Ya'ni bir sxema mana bu bo'lganligi uchun shunga mos bo'lgan sxemani tanlab olishim kerak bo'ladi. Ya'ni B ga mos bo'lgan sxema bizda ishimizda mana bu bo'lyapti va yozamiz. Ferma prolyotiga 14 metr, balandligiga mana bu yerda kiritib o'tilgan 3,2 metr. 2 metr. K panellar soni demak bizda 4 edi. Shuni bitta chizib ko'ramiz. Qani o'xshadimi yo'qmi? Yo'q, o'xshamadi. Chunki panellar soni 4 ta emas, 2 ta ko'rsatilishi kerak ekan. Va buni narisavotni bitta bossak, mana fermamiz topshiriqdagi sxemaga mos tushdi. Endi buni pastki chiziqlarida ham bo'lganligi uchun, mana bu yerda o'rtada ham stерженlari bo'lganligi uchun buni joylashtirib qo'ysak ham bo'ladi. Bizda yo'q hozir. Demak, mana buni bitta bosaman, bu ekranga chiqadi. Va endi o'rtada mana bu stерженlarni olishimiz uchun biz demak element belgilashni o'tamiz va kopirovание по одному узлу degan funksiyadan foydalanamiz. Buning uchun men bu yangi blok deganni o'chirib qo'yib, новый blokni mana yuqoridan ushlashni yoqaman va mana bu joyga bossam bu ko'chib o'tadi. Nega pastdan ushlamayapman? Chunki pastdan ushlasam o'rtasiga qo'yadigan qismi yo'q buni. Shuning uchun yuqoridan ishlayapman. Ba'zi ishlarda demak yuqoridan ushlaydigan, qo'yadigan joyi yo'q. Shuning uchun pastdan o'rnatish kerak bo'ladi. Mana buni demak joylashtirib oldik. Ana endi biz bularga jostkis berishimiz kerak. Buning uchun jostkis bo'limiga kiramiz va добавить qilamiz. Topshiriq bo'yicha bizda juft burchaklik turibdi va uni o'lchamlari berilmagan. Shuning uchun demak bu metal bo'limiga o'tib va uголкani tanlaymiz. Bu yerdan endi o'zimiz xohlagan birontarini olib ketaveramiz, chunki topshiriqda ko'rsatilmagan. Va endi taxminan masalan 56 ga 4 degan bitta o'lchamni qo'yib olaman. Bu taxminan va mana fermaga nomiga ferma deb yozib qo'ydim. Rangini o'zimizga ma'qulroq yashil yoki ko'kni belgilab olsak bo'ladi. Va endi element belgilashga o'tib, mana buni barchasini elementlar belgilab olamiz va demak применitni bosamiz bo'ldi. Bu demak jostkislarni qabul qilib oldi bo'ladi. Ishimizni saqlab qo'yaman. Chiqib ketmasligi uchun. Rangi ko'rinishi uchun bayroqchaga kirib, birinchi bo'limda mana buni yoqib qo'yamiz. Rangi chiqdi. Rangi chiqmay qolganlariga biz jostkis bermagan bo'lamiz. Keyin tugun belgilashni yoqib, buni elementni o'chiraman va birinchi tugunga demak bog'lanish berishim kerak bo'ladi. Ya'ni birinchisiga x va z bo'yicha buni biroz kattalashtirib qo'yaman. Ikkinchisiga faqatgina z bo'yicha bog'lanish beraman. Shu bilan hisob sxemamiz deyarli tayyor bo'ldi. Buni demak 3D holiga ham o'tkazib ko'rishimiz mumkin. Agar 3D da mana bu funksiya ishlasa, ya'ni 3D holatni ko'rsatsa, demak hamma elementlar jostkis olgan bo'ladi. Endi bunga yuk berishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun birinchi redaktor загружениyadan, demak загружение 1 degan joyiga yuk tuturini kiritib qo'yishimiz kerak. Misol doimiy deb qo'yaman. Mana bu ko'rinishiga ham doimiy deb yozib saqlab qo'yaman. Bo'ldi. Bizda yuklanish o'zi bitdi. Sxemaga qaraymiz va bu yerda demak yuklar qayerga qancha berilganligini ko'rib olaman. Demak B sxemada pastki 3 ta tugunda P2 bor, yuqori 3 ta tugunda P1 bor, ikkita chekkadagisida P1 ning yarmi bor. Buni kiritib o'tamiz. Ya'ni P1 14, P2 demak 23 kilonewton. Buni kiritaman. 1 2 3 tugun belgilayman. Tugunga nagruzkani va 14 kilonewton. Ikkita chekkadagisiga buni yarmi edi. 7 kilonewton. Pastdagi 3 ta tugunga demak 23 kilonewton yuk berilgan edi. Xo'p, bularni demak qiymati ko'rinib turishi uchun bayroqchamizga kirib, mana bu bayroqchadan 3-bo'limga tushamiz va mana bu yukni velichinasini ko'rinib turib qo'yamiz. Ya'ni bitishga qo'ysak bo'ldi. Demak, yukni qiymatlari turibdi. Ana endi biz ishimizni saqlaymiz. Bir marta upakovka qilamiz. Agar ortiqcha elementlar berilgan bo'lsa, o'chib ketishi uchun upakovka qilsak, mana bu yerda ko'rinib turibdi, ortiqcha elementlar o'chib ketadi. Ishimizni qaytadan saqlab, hisobga beramiz. Demak, hisob
tugadi. Ya'ni biz analiz bo'limiga o'tib buni qaraydigan bo'lsak, demak bo'ylama kuch, eguvchi kuch va kesuvchi kuchlar hammasi ko'rinib turibdi. Demak hisob to'g'ri bajarilgan bo'ladi. Endi buni rasmiylashtirishimiz kerak bo'ladi.